Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun kanalimda bir tambur sozi haqida bir ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni Wikipedia'larda bir ozgina ma'lumot berib o'tilgan. O'sha ma'lumotlarni bir video qilib tayyorlashga harakat qildim. Endi shu tamburni kelib chiqishi, tuzilishi, chalinishi va shu hozirgi kundagi ustozlari haqida bir ozgina bir bilgan ma'lumotlarimni berib o'tmoqchiman. Tambur sozi eng qadimiy cholg'ulardan biri bo'lib, o'zbek milliy cholg'ularimizning eng zabardasti hisoblanadi. Torli cholg'ular sirasiga kirib, farsiy so'zdan olingan bo'lib, tan bu yurak, bur bu tırnaş, ya'ni yurakni tırnaş, ya'ni yurak yurak nolalarini chertish degan ma'nolarini anglatadi. Haqiqatan ham shu tambur chalg'usini ovozini eshitgan har bir tinglovchini yuragiga bir ezgulik, yaxshilik, bir falsafa va bir o'tmishga sayohat qilayotgandek his qiladi. Endi tambur chalg'usi asosan 11-12 asrlarda qo'llanila boshlagan. Tambur chalg'usi boshqa millatlarda ham bor, masalan hindlarda bor, turklarda yoki tojiklarda, uyg'urlarda, arablarda, forslarda ham mana shu tambur chalg'usi mavjud, lekin uni turlari, tuzilishi boshqacharoq. Endi tambur chalg'usi haqida büyük allomalarimizdan Abu Nasr Farobi, Abu Ali ibn Sino, Darvish Ali Changi, Abdurauf Fitrat kabi allomalarimiz o'z musiqaga oid kitoblarida, risolalarida tambur sozi haqida ma'lumotlarni qoldirib ketganlar. Abu Nasr Farobi o'zining musiqaga oid katta kitobida tambur chalg'usini ikkita turi mavjud, ya'ni Xuroson tamburi va Bag'dod tamburi deb ma'lumot qoldirgan, ya'ni ularni mana shu parda tuzilishi haqida yozib qoldirgan. Endi tambur chalg'usi Temuriylar davrida ham yetakchi soz vazifasini bajargan, ya'ni o'sha davrning mohir sozandasi Xo'ja Abdulqodir tambur chalg'usini yana bir turi haqida ma'lumot berib o'tgan, ya'ni yana bir turi mavjud nay tambur, bu kamon bilan ijro qilinadigan turi borligi haqida ma'lumot berib o'tgan. Farobiydan keyin Abu Ali ibn Sino tambur haqida Buxoroda eng yetakchi chalg'u tambur hisoblanadi. Undan keyin rud, barbat, organ kabi cholg'ular eng yetakchi hisoblanadi deb ma'lumotlarni yozib qoldirgan. Darvish Ali Changi esa tambur haqida o'zining ma'lumotlarida tambur asosan ikkita torli bo'lgan. Keyin unga yana bitta tor qo'shilib, setor deb nomlana boshlangan deb o'z ma'lumotlarida, risolalarida yozib qoldirgan. Endi Abdurauf Fitrat esa O'rta Osiyo xalqlari ichida eng qadimiy cholg'u dombira. O'sha dombirani hozirgi ko'rinishi esa mana shu tambur deb o'zini shu risolalarda, kitoblarda yozib qoldirgan. Demak, tambur bizning eng milliy cholg'umiz hisoblanadi va shu milliy cholg'umizda bizning qadimiy maqomlarimiz ijro qilingan. Tambur cholg'usining tuzilishi mana kosa xonasi, keyin dastasi, quloqlari, to'rtta qulog'i, mana to'rtta simi va yubka taxtadan mana qopqog'i mavjud. Yubka taxtadan, ya'ni mana bu yerda teshikchalari, rezonator teshikchalari mavjud. Ya'ni chalgan payti shu tovushni sadolantirish uchun ovozini shu tebratish uchun rezonator teshikchalari mavjud. Keyin 15 ta mana ichak pardadan bog'langan mana pardalari mavjud.
Ondan keyin mana xas perde dediğimiz xas perde 8'de xas perde o'rnatiladi. Mana bu yerda xarragi bir 2 santimetrcha keladi. Bu yerda shayton xarragi. Mana azizlar tuzilishi. Endi sozlanishiga kelsak, sozlanishi asosan katta oktava fa tavushiga yoki sol tavushiga sozlanadi. Mana simlari 4 ta bo'lsa, 1-chi, 2-chi, 4-chi simi unison sozlanadi. Mana bu 3-chi simi mana bom sim deb aytamiz. Ana shu kvarta soziga, ya'ni musiqaviy til bilan aytadigan bo'lsak, kvarta soziga yoki kvinta soziga sozlanadi. Mana tambur chalg'usini chalinishini hozir sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Mana ko'rsatkich barmoqqa mana noxun kiyiladi, temir noxun. Keyin mana shu tovushlarni pastdan yuqoriga, yuqoridan pastga yoki musiqaviy tildan mana shtrix deb aytamiz. O'sha shtrixlar bilan berib ijro qilinadi. Keyin pardalarini balandligi 2-3 mm bo'ladi. Mana kuch bilan mana shu pardalar bosilib, yarim tongacha pardalar shu siqilib, tortilib mana ijro qilinadi. Tambur ijrochiligida sozanda hofizlardan ustoz san'atkorlar Ma'murjon Toshpo'latov, Rixsi Rajabiy, Yunus Rajabiy, Matyusuf Xarratov, Gabriel Mullakandov, Abdumutal Abdullayev, Maqsud Xo'ja Yunusov, Jo'rabek Saidaliyev, O'zbek bastakorlaridan Hoji Abdulaziz, Jo'raxon Sultonov, Fattoxxon Mamadaliyev, Orif Xotamov, Sayfi Jalil, Turg'un Alimatov, Mahmud Tojiboyev, Beknazar Do'smurodov va shunga o'xshash ustoz san'atkorlarni faxr bilan tilga olish joizdir. Ayni paytda ularning an'analarini munosib davom ettirishda ustozlarimizdan Toyir Ko'ziyev, Abror Zufarov, Asror Arslonov, Shuhrat Xolxo'jayev, Jamshid Isoqov, O'ktam Rasulov kabi yoshlar munosib ijod etib kelishmoqda. Do'stlar, kanalimda endi mana shu tambur sozi haqida, dutor sozi haqida yana ma'lumotlarni berib o'taman. Asosan mana shu Xorazm maqomlarini chertim yo'llardagi kuylarni xudo xolasa sizlarni e'tiborlaringizga birin-ketin havola qilib borishga niyat qildim. Xudo xolasa shu videolarni joylashtirib boraman. Agarda kanalimga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yishni unutmang.